6-7 asrlarda Turon xalqlari madaniy hayoti. Mamlakatimiz tarixida ta'lim tizimining rivojlanishi uzoq tarixiy jarayon bo'lib, yozuvning paydo bo'lishi bilan bu jarayon yanada jadallashgan. Qadimgi tosh bitiklar, teri, sopol, yog'och va keyinchalik qog'ozlarga tushirilgan ma'lumotlar ta'lim tarixidan so'zlovchi manba hisoblanadi. Arxeologik topilmalar, qo'lyozmalar, Behustun yozuvlari va boshqa yozuvlarning mavjudligi, savdo aloqalari mazkur hududda ta'limning rivojlanganlik darajasini ko'rsatadi. Tariximizdan darak beruvchi eng qadimgi yozma manba Avestoda nafaqat diniy, balki dunyoviy bilimlar, tarixiy voqealar hamda ma'naviy ma'rifiy qarashlar haqidagi ma'lumotlar to'plangan. Xonalardan teriga va yog'ochga yozilgan turli mazmundagi hujjatlar hamda katta kichik haykalchalar topilgan. Bu esa ibodatxonaga tutash binolarda ta'lim maskanlari, huquq idoralari, ma'muriy xo'jalik ishlari bilan shug'ullanadigan joylar bo'lganidan dalolat beradi. Xorazmda o'g'il bolalarga o'qish, yozish, hisob kitob o'rgatilgan. Shuningdek, ularga geografiya, zoologiya, botanika, astronomiya, muhandislik, tibbiyot va me'morchilik kabi turli fanlardan bilimlar berilgan. Mamlakatimiz hududida yashagan xalqlar tangrichilik, zardushtiylik, buddaviylik, xristianlik va boshqa dinlarga e'tiqod qilishgan. Mazkur dinlarning ibodatxonalarida maxsus maktablar bo'lib, ta'lim oluvchilarga dinning asoslari o'rgatilgan. 5 asrda Samarqand va Buxoroda xristianlik tarqalib, diniy muassasalar tashkil qilingan. Sug'ddagi katta nestorian jamoalarining hujjatlari sug'd tilida yozilgan. Afrosiyob, Varaxsha, Panjikenddagi qazilmalardan topilgan buyumlar Turon aholisi madaniyatidan darak beradi. Saroy va ibodatxona, turar joy binolari, devordagi naqshlar, turli suratlar, haykallar, Mux tog'i va Afrosiyobda topilgan Sug'd yozuvlari shular jumlasidandir. Bu davrda to'qimachilik yuqori darajaga erishgan. Tog'li va tog' oldi hududlarda jun, vodiylarda ipak va ip matolardan foydalanilgan. Naqshlardagi xayoliy va geometrik shakllar, o'simlik va hayvonlar suratlari 2, 3 yoki 4 rangli bo'lgan. Asosan qizil, sariq, yashil, oq, qora ranglardan foydalanilgan. Turon gazmol markazlarida zandanacha kabi ko'k rangli ipak va boshqa matolarning ishlab chiqarilishi yopishtirma yassi, g'ilof kiyimlarning paydo bo'lishiga olib keldi. Erkaklarning kiyimi otga minib yurishga qulay bo'lib, kalta kaftan va ko'ylaklar, keng va baland etiklardan iborat edi. Ayollarning kiyimi erkaklar kiyimiga o'xshash bo'lib, ko'ylaklar, kaftanlar bir tomonlama qaytarmali yopinchiqlar ko'rinishida edi. Turonda tanaga yopishib turishga qulay o'tkazma yengli kiyimlar paydo bo'lgan. Erkaklar va ayollar kostyumida taqinchoqlar muhim rol o'ynagan. Ular shaxsning ijtimoiy holatini ko'rsatardi. Ayol va erkaklar zirak, qo'l va oyoq bilakuzuklari, marjonlar, kamarlar taqishgan. Toxaristonda faqat erkak va ayol xizmatchilar belbog' taqishardi. Aslzoda ayollar esa belini bog'lashmagan. Turk xoqonligida madaniyat va san'at ham rivojlangan. Xoqonlikda o'ziga xos yozuv ham mavjud bo'lgan. Turklarning turkiy run xati biri ikkinchisiga tutashib ketadigan 30-40 ta harfdan iborat edi. U tosh va yog'ochlarga o'yib yozishga nihoyatda qulay bo'lgan. Surxon vohasida Bolaliktepa va Zarafshon vodiysidan topilgan yodgorliklar, devoriy suratlar, haykallar va ganchkor naqshlar o'sha davrning yuksak san'at namunalaridan hisoblanadi. Ular insonlarning hayoti, diniy e'tiqodi va turmush tarzi, bilimlari va qiziqishlari haqida hikoya qiluvchi manbadir. Haykaltaroshlik rivojiga ayniqsa buddaviylik dini kuchli ta'sir ko'rsatgan. Aytingchi, ilk o'rta asrlarda aholi qanday yozuvlardan foydalangan? Aholi qanday dinlarga e'tiqod qilgan?